bismillahir rohmonir rohim bismillahi rohmanir rohim ayollarga oid yuz hadis kitobidan darsimiz davom etyapti bugun 83 uchinchi hadis mavzuda aytadi lan tajidi al yahfazu laki huquqaki wa wa ra'i ahwaliki ma yunasibuki fiha aytadiislomdek senga huquqlaringni saqlaydigan holating o'zgarishini rioya qiladigan holatlaringda senga munosib bo'ladigan biror bir tuzumni topolmaysan ya'ni islom ayolga ham asli erkakka ham har qanday kishiga hatto hayvonga ham huquqlarini muhofaza qiladi islomdagi boshqa ayolni huquqini muhofaza qiluvchi yo'q garchi davoda mana ayolni ozod qilish sakkizinchi mart degandek davo bilan chiqsa ham bu nimaga o'xshaydi masalan bir bo'ri qo'ylarni qo'rasiga hujum qilganda yuzta qo'yni endi ov qilish qiyinku o'shaning uchun tabiiyki qo'ylarni qo'radan chiqishini istaydi u ana shunda bo'ri ham aytadi qo'ylarga ha, erkinlik beringlar qo'ylarga ozodlik deydi lekin u qo'ylarni o'ylayaptimi o'shanda yo'q qo'ylarni yeyishni o'ylayapti ayollarga ana shunaqa kelib huquqini saqlaymiz ayol haqqi deyayotganlar ham bugun xususan o'sha islomga shunaqa qilib keyin zahrini sochayotganlar ana shu bo'rilarda ular ular e, ayolni huquqini istamaydi ayolni yeyishni istaydi ya'ni uni dunyosini oxiratini barbod qilishni istaydi islomdek ayolni huquqlarini muhofaza qiladigan yani, tuzum yo'q va ayolni holatini rioya qiladigan yani, mana ayol uyda o'tiradi issiqda ham sovuqda ham ko'chada yurmasdan chang to'zonda xor bo'lib ishlab yurmasdan qo'li qavarib oyog'i yorilib islom ayolni uyda pokiza qilib zarinjom sarishta qilib asrab o'tiradi ana yani, shu holatlarini o'zgarishini rioya qiladi degani va har xil holatida ayolga munosib bo'lgan hukmlarni islom joriy qiladi endi yani bunga qayta qayta urg'u berilyapti chunki bugungi asrda vabolardan yani bu ana shunaqa huquqi degan davo bilan odamlar zoyi qilish mana o'sha odamlarni huquqi degan narsa bilan odamzo zoyi bo'lishiga bitta kofirlardan misol ilon yani mask o'g'li jinsini o'zgartirganidan shikoyat qilib yotibdi o'g'li qiz bo'libdi ular o'g'limga virus tushirdi deyapti meni o'g'lim tuppa tuzuk bola edi uni qis qilishdi deyapti o'zi kofir odam bo'lmasam mana lekin tushunib yetyaptiki huquqni rioya qilaman degan davo bilan odamni zoyi ekan bunga haligi yusuf alayhissalom bilan akalarini misoli ham tushadida akalar qanaqa qilib olib qochgan otasidan yaqub alayhissalomdan yusuf alayhissalomnihuana ha biz bilan qo'yibyuoring yayrasin o'ynasin bola o'ynadida deb xuddiki o'zlarini haligi yusuf alayhissalomni o'ynab yayrashiga g'amxo'rdek qilib ko'rsatishib sekin olib ketib yo'q qilib kelishgan hozirgi ana shu huquqi rioya qilish kerak deyayotganlar ham xuddi shunga o'xshaydi o'xshaydii zoya qilish uchun shunaqa deydi mana hozir hadisda misoli keladi islom qay darajada haqqi bo'lgan o'rinda ayolni haqqiga rioya qilgan ya'ni amr ibn shoir otasidan u esa bobosi uki bobosi abdullah ibn amr ibn ya'ni roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar أن امرأة قالت يا رسول الله إن ابني هذا كان بطني له وعاء وثدي له سقاء وحجري له حواء وإن أباه طلقني وأراد أن ينتزعه مني فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت أحق به ما لم تنكحي برخطن أيت يا رسول الله من ببولام قرنم أنجي إدش جاند كوكريجم أنه صغار جاند bag'rim uni himoyasiga olgandi endi otasi meni taloq qildida uni mendan tortib olmoqchi tortib olishni istayapti shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam u ayolga aytgan ekanlar sen u bolaga haqliroqdirsan modom nikohlanmasang ya'ni bir xotin eri uni taloq qilib yuborganda endi bolasini ham olib qo'ymoqchi tabiiyki er xotin ajrashganda bolalar shunaqa sarson bo'ladi hamma o'ziga istaydi nafaqat er xotin balki er xotin ro'yamoqlari ham o'ziga istaydi bolalarni mana umusalamani o'g'illari u hijrat qilib ketmoqchi bo'lgan paytda umusalama otasi taraf keladi bizni bolamiz deydi onasi taraf keladi bizni bolamiz deydi hatto bolani qo'lini sug'urib olishadiku shunaqa qilib tortilab har tomonga hali ajrashmagan o'zi lekin shunda ham endi ajrashsa batariqa bo'ladi demoqchimanda shunaqa har joyga qarab tortkilanadi bola tabiiyki otasi olib qo'yaman deyapti onasi bermayman deyapti endi ona hozir o'zini bolaga qilgan tashvishini zikr qilyaptida meni bu bolam qornim unga idish bo'ldi deyapti haqiqatdan qornida de to'qqiz oy ko'tarib qorni idish tarzida shu bolani tuqqan qiynalib ikkinchidan ko'kragim unga sug'oruvchi bo'ldi deyapti siqo degani aslida mana suv idishlariga aytilinadi endi maqsad sut emizdim demoqchida ya'ni qiynalib ko'tardim emizdim deyapti endi bu bilan ham tugasa qani yo'q bag'rim unga himoya bo'ldi hiva degani ixtivo quchoqlash degani bag'rida quchoqlab katta qiladiku ona bolasini ya'ni mana bu uch narsada otani albatta onadek hech qanaqa roli yo'q bu yerda qiynalib ko'tarmaydi ham rohatlanib faqat ishini bitiradi bo'ldi qiynalib bit emizmaydi ham qiynalib bag'idi katta qilmaydi ham ya'ni ana shuning uchun ham aslida haligi hadisda kimga yaxshilik qilay deb bir odam so'ragan paytda rasululloh sallallohu alayhi vasallam onangga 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 deb uch marta onaga keyin otangga deganlarku nima uchun deyilsa chunki onada otada yo'q bo'lgan mana shu uchta xislat bor homilada qiynalib ko'tarish keyin uni qiynalib emizish keyin uni qiynalib ko'tarib katta qilish endi ota hozir hech narsadan hech narsa tayyorga bakovul deydi ya'ni osmondan tushgandek shunday o'ziniki qilib olmoqchi xotinini taloq qirb keyin yana bir foyda bu yerda hozir mana bir ayolni haqiqatdan haqqi poymol bo'layotganligiga bitta dalil otasi meni taloq qilib yubordi deyapti ya'ni bundan chiqyaptiki u xotin o'zi taloq olmagan yerdan masalan xotin o'zi eridan taloq olib xotin o'zi men sen bilan yashamayman deb xotin xuluv qilib masalan ajrashib ketib keyin bolani meniki deb davo qilganda ham bu yerda xotinni o'zida ham bir <laughs> ayb bo'lishi mumkin edida kim senga ajrashdi deydilar <laughs> deyilardid ya'ni lekin hozir <laughs> bu yerda xotin o'zi taloq bo'lishni istamagan ko'rinib <laughs> turibdi otasi meni taloq qilib yubordi deyapti avvalgi zamonda endi hozir ham mana shu ko'p erkaklarda taloqni o'yinchoq qiladi yo'qmasa shunday taloq qilibeadi endi bu yetmagandek mana bolani ham mendan olib qo'ymoqchi shuni istayapti degan shunda man rasulu mana rasululloh sallou alayhi vasallam ayolni haqqini anti u bolaga sen haqliroqsan mana islom ayolni haqqini rioya qilyapti ayolni haqqi bo'lgan o'rinda mal takii modom ma nikohlanmasang ya'ni boshqa erga tegmasang degan yani. bundan chiqadiki agar ayol erdan ajrashgandan keyin boshqa erga tegsa bo'ldi endi insof qilish kerak u ham haqqi bo'lganda islom unga haqqini berdi haqqi yo'q bo'lganda endi zo'ravonlik qilib zolimga aylanmaslik kerak u ham otasi talab qilsa berish kerak bolani otasi talab qilmasa mayli ha e mayli sen o'zingga o'sha boshqa ering bilan ham bolani boqib yuraver tarbiyalab yuraver desa mayli o'zi shu bola masalasida shunaqangi ota gor qozoxona qilayotgan paytda shu ikki tomonga ham berib ko'rish kerakda bolani agar shu darajada janjal tugamasa xususan mana ayollar bola meni olib qo'ymoqchi deyotganda otaga bir berib ko'rish kerak qani o'zi boqa oladimi iplolani boqolmaydi baribir ana o'shanda keyin fe'lan ko'riladida isbotini topib ona haqliligi fe'lan isbotini topadi ya'ni hech qaysi erkak bu narsani bir istisnosiz aytsa ham bo'ladi va necha martalab ko'rganmiz hech qaysi erkak xususan yosh bolani o'zi boqib katta qila olmaydi u begona xotinga berib qo'ysa begona xotin ham bir kun uni bezori chiqadi shuning uchun ham qo'rqmaslik kerakda agar boshqa erga tegsa ham ayol kishi erigi erga bolani berishdan berib ko'rish kerak baribir qaytarib beradi erkak odam mayli bir oy boqib katta qilib bir yil mana olib yurar o'zi bilan lekin baribir u o'sha xotinga qaytarib beradi odatda yani shuning uchun u zolimalik qilib u ham erga teggandan keyin ushlab o'tiravermaslik kerak demoqchiman erkak odam baribir eplolmayd endi mana shundan bilinadiki ba'zan odam mazlumlikda u zolimga aylanib qolishi mumkin mana hozir ayol haqlik bolada modom nikohlanmasang deyaptilar bundan chiqadiki nikohlangandan keyin ham o'tiraversa u mazlumlikdan endi zolimalikka o'tib qoladi haqqi bor o'rinda odam haqqini olib haqqi yo'q o'rinda to'xtash kerak endi bu yerda yana hozir o'sha ona haqlik ajrashganda deyilganda xuddi shungdak nikohlanmasang deyilganda ona haqiqatdan bir muslima ayol bo'lsa agar ona bir fosiqa bo'lsa fojira bo'lsa unga bolani qizig'i yo'q bolani zoya qiladi dunyosini ham oxiratini ham unaqa paytda ota bir solih inson bo'lsa ota olib qo'yishga haqqi bor kerak bo'lsa bir enagaga topshirib bo'lsa ham yoki aksincha masalan bir ayol eridan ajrashib boshqa erga tegdi ham otasi bir umuman dinsiz odam otasi bir bolani zoyi qiladi o'ziga o'xshagan bir ahmoq qilib katta qiladi ana shunda ham ona bermaslikka haqqi bor faqat bu narsalar albatta har kimni o'zicha emas qozini guvohligida bo'lishi kerak aks holda hamma aytaveradi u fosiq men unga ishonmayman u bolani buzadi deb endi hadis mavzusiga taalluqli foydalardan birinchisimana mana yrda o'sha ayolni faqqligi ko'rinyapti u chunki o'zini masalasini shunday taklif ko'ndalang qilyaptiki rasulullohga bolaga tarbiyani talab qilishda dalillarni kundalik qila bilyapti u dalillarki xotinga xos dalillar otasiz otaga emas uki homila qilib ko'targani emizgani va tarbiyalab uni bag'rini katta qilganligi ya'ni aytmoqchiki odam o'zini bir haqqini olishni ham bilishi kerakda haqqi bo'lgan o'rinda ham bir gapirishni bilishi kerak mana hozir o'sha ayol ana shuni eplay bildi masalan kelib olib agar hech o'zini holatini tushuntirmay yo rasululloh meni erim bolamni olib qo'ymoqchi desa tomdan tushgandek u vaziyatlari nima vaziyatlardan o'tgan tushuntirib berolmasa unga bunaqa hukm chiqarilmasligi mumkin ehtimol chunki u o'zini qanaqa qiynalganligini tushuntirib er olmadida odam o'zini haqqini olishni istasa o'zini dardini aytib berish kerak ya'ni tushuntirib ber olish kerak shuning uchun rasululloh alloh alayhi vasallam bir hadisda aytganlar men odamman odam hukm qilgandek eshitganimdek hukm qilaman deganlar ehtimol birlaring o'zi hujjatiga usta bo'lishi mumkin men eshitganimga ko'ra hukm qilaman deganlar rasululloh shunday deyaptilarki odam hujjatiga usta bo'lib qog'ozini oldida dardini aytib dardini doston qilib o'zini ma'qullab o'zini haq deb ko'rsatishi mumkin ekanda boshqa odamlarni oldida bataria boshqa qozilarni oldida odam qancha o'zini dardini ayta bilsa shuncha qozi uni foydasiga hukm chiqaradi hozir ayol shunaqa qila bildi deyapti mana o'zini masalasini o'sha masalasiki bolani tarbiya qilish talabini dalillarga ko'ndaning qila bildi u dalillarki u ayolga xos bo'lgan otaga emas homila emizish tarbiyalash dalillarini ko'rsata bildi deyti ikkinchisi al al aslu anna umma tifl ma lam tatazawwaj aslida ona bolaga haqliroq ekan modam turmushga chiqmaguncha tazawwajat fala laha hadana agar turmushga chiqsa bolani qaramog'iga olib o'tirishda yani. yani, haqqi yo'q endi e'tibor beraylik xazonatga haqqi yo'q deyapti xazonat degani bolani bag'rida olib boqib katta qilib tarbiyalash haqqi degani ya'ni ko'rishga u bilan endi uyiga olib kelib turishga haqqi yo'q degani emas ya'ni xohlagan paytda masalan u olib ko'radi bolani xohlagan paytda bir ikki kunga uyga olib ketadi bolani xazonat degani u doim o'zini oldida tarbiyalash ana o'shanga haqqi yo'q xolos turmushga chiqqandan yani, keyin u umuman endi ko'rmaydi bolani degani emas balki deyapti mana o'sha turmushga chiqsa yata ha ia umiha ya'ni e, turmushga chiqmasa deyapti ekanda ya'ni, yani turmushga chiqmasa haq u onasiga o'tadi yo to'g'ri turmushga chiqsa turmushga chiqsa haq onasiga o'tadi degani bu endi de u yerda ota istamasada ota istamasa masalan shunday vaziyat bo'ldiki er xotin ajrashdi ayol boshqa erga turmushga chiqdi eri u bolani istamayapti masalan ayol bilan kelgan bolani va ayol uni sobiq eriga topshiraman desa u er ham istamayapti nima qilinadi shunda ana shunda yani, onani onasiga ko'chadi bola ana yani, shuni aytyapti hozir haq bolani tarbiya qilish haqqi onani onasiga ko'chadi agar u erkak istamasa menga bu bolang kerak emas men bunga bu boyang bilan turmushga chiqma men istamayman bolani desada ho'p endi ayol shunday qilishi mumkinmi o'zi ya'ni bir bolasini kimgadir onasiga onasigami yoki boshqagami berborib turmushga chiqishi desa bu fiq bu ya'ni fida bu narsalar mumkin albatta lekin aslida bir soliha ayolga yaxshi ish emas bu shuning uchun ham haligi o'tgan hadislarda o'tdikku bir ayol jannatiy ayollar yoki shu qurashiy ayollarni eng afzal ayollar deb maqtalinganda bolaga kichkinaligida mehribon ya'ni bola uchun turmushga chiqmaydi deb gapirildi bola uchun kerak bo'lsa turmushga chiqmay o'tadi deb gapirildi shuning uchun fiqda garchi bu narsa joiz bo'lsada bir ayol bolasini kimgadir topshirib yuborib turmushga chiqib ketishligi fi bu halol ya'ni lekin yaxshi ish emas aslida u solih ayol o'zini nafsidan bolani haqqini ustun ko'rishi kerak mal bi maslahatil mahdun osha qaramoqqa olinadigan bolaning manfaatiga ehtimol qilish kerak shu bilan birga deyapti ya'ni bolani sarson qilmaslik kerak bolani maslahati degani bolani manfaatiga qarash kerak qayerda bo'lishiga haqliroq bola qayerda bo'lsa yaxshiroq bolaga onasini oldidami onasini oini oldidami otasini oldidami kimni oldida tarbiya topishi yaxshiroq bolani ana shunga qarash kerak deyapti uchinchi foyda ba'zida onada shar'iy moniylik bo'lishi mumkin bolani qaramog'iga olish haqqini man qiladi o'shanda onadan boshqa uh, kishi onaga muqaddam qilinadi bolani qaramoqqa olishlikda deyapti yani, aytmoqchiki yuqorida aytdikku aslida ajrashganda bola haqli onaga ona, ona haqlik demoqchi edim de bolaga ya'ni lekin qachon bu ona haqlik onada shar'iy moniy bo'lmasa shariy moniy bo'lsa bolani tarbiyalash haqqi unga berilmaydi deyapti boshqaga beriladi u nima edi shar'iy moniy mana yuqorida aytdik ona masalan fosiqa ayol dinsiz yoki ba'zida dini bo'lsa ham kerak bo'lsa iffatsiz ayol buzuq ayol yoki harom harshdan hazil qilmaydigan ayol har narsani bolaga yediraveradi masalan mana shu narsalar shariy moniy deyiladi bolani onaga berishda man qiladi garchi o'zi ona haqli bo'lsa ham lekin bu ahvolingda senga bola berilmaydi deyiladi chunki bolani manfaatini o'ylash kerak dediku yuqorida bu bolani manfaatiga zid hozir mana shu narsalar endi buni ham yana aytyapmiz ikkinchi tomonni quruq davosi bilan olinavermaydi masalan bitta erkak kelib meni xotinim ana shunaqa shuning uchun menga beriglar desa de bir, u ha yaxshi ekan deb erkakka olib berilavermaydi buni isbotlash kerak guvohlar bilan dalillar bilan ibn qoyim i aytadilar bolaga qarash ikki turga bo'linadi ya'ni bolani qaramoqqa olish ikki xil bo'ladi demoqchida birinchisi unda ota muqaddam onadan ya'ni haqliroq muqaddam degani va onani jihatidagi kishilardan ham ota haqliroq bu birinchi turdagi qaramoqqa olishda yani otadan onadan ham deyapti onani jihatidagi kishilardan ham degani yuqorida aytdikku onani onasi onani otasi o'sha ona, ona tarafdan ham tog'alar ota haqli bo'ladigan o'rin bor ba'zan u qachon mol va nikoh valiligi ya'ni erkak odam ta'minlash uni zimmasida molga valiyligi deganda mana shu bolani ta'minlash erkakni zimmasida hatto ajrashib ketilingandan keyin ham va nikoh valiyligida ham hatto ajrashib ketilingandan keyin ham masalan qiz bolani valiysi uni otasi baribir uni o'gay otasi emas yoki uni haligi emas ona tarafdan bo'lgan qarindoshlari yoki onasini dadasi emas yoki onasini ukalari va hokazo akalari yoki emas demak birinchi turdagi bolaga boshqaruvlik mana shu unda doim ota haqli ya'ni bolani ta'minlash uni nikohlash masalalarida endi bu yerda ham yana hozir istisno qilishimiz kerak o'shanda ham endi albatta ota agar musulmon bo'lsa tabiiyki ota musulmon bo'lsa nikohda boshqaga o'taveradi ona tarafga ham musulmon bo'lmasa ota ona tarafga valilik o'taveradi yani. xullas endi birinchi turdagi valiylik mana shu ikkinchi turdagi valiylik borki unda ona otadan muqaddam qilingan ya'ni ona tarafga unda shariat huquq bergan u qaramoqqa olish va emizish valiligi bolani qaramogiga olishga kim haqlik ona va ona taraf va emizish kim haqli unga ona va ona taraf demak mana da, u, bu yerda shariatni bir adolati ko'rinyaptida erkaklarga u xotinlarga bu mana shu adolatlik taqsim erkaklarga nima ta'minlash voliylikka nikohiga voliyligi xotinlarga bo'lsa qaramog'iga olish emizish masalalari zimmasiga tushirilyapti ota <gülme> yani, onadan har birini muqaddam qilingan uni unga o'sha berilgan huquqlarda bu nima uchun bolaning manfaati tamomiy bo'lsin uchun ya'ni mana mol bilan ta'minlash nikoh masalalarida ota tomon tamam, muqaddam qilinyapti bolaga shu kerakda chunki otadan mol nikohlash uni emizish parvarishlash qarash masalalarda ona tomon chunki bu tomondan ona yordam beradi bolaga o'zimizda esa ham kabob ham kuymaydi deydiku haqiqatda mana ota tomon ham ona tomon ham kuymayapti ikkisiga ham majburiyat bor ikkisiga ham huquqlar bor va bolani manfaati kimga qarab qolganligiga qarab deyapti ana shunga qarab shariat huquqlarni ota onaga bo'lib bergan bolaning ota onasidan voliy bo'lgan kishilarga mana shuni shariat bo'lib bergan shu bilan bolaga kifoya hosil bo'ladi ya'ni kifoya degani bola ham iqtisodiy nikoh tomonidan ham tarbiya emizish tomonidan kifoyalik bo'ladi yetarli bo'ladi ya'ni kifoya deganiendi ayollar ma'lumki tarbiyani yaxshi biluvchiroq tarbiyaga qodirroq sabrliroq xotin kishi ya'ni bolaga mehribonroq va forig'roq ayol kishi ya'ni bo'sh vaqti bor forig' degani bolaga qarashga ana shuning uchun bu qaramog'iga olish tarbiyalash emizish masalalarida ona muqaddam qilindi otadanbu haligi to'yda otilgan tang emasda u kimni boshiga nima tushib qolsa o'shani olib ketidigan yo'q ona mana shunaqangi narsalarga haqiqatdan qodirroq tarbiya sabr mehribonlik forig' bo'lish shuning uchun ona muqaddam qilingan hozir aytdikku bitta otaga topshirib ko'rish kerakda o'zi masalan meni haqqim bor deyayotgan o'rinda ota bolani tarbiyalashga shunday berib ko'rish kerak bir haftada bir oy yoki boring endi bir yil bormaydi mana shu bir yilga ham ayniqsa yosh bola bo'lsa uni tagini tozalab emizib sutini pishirib kashasini tayyorlab berib bir yilga borolmaydi hatto ota u xizmatkor olib kelib ham hattoki toqati chidamay ketadi unga uni janjaliga bolani masalan yig'isiga o'zi mana o'z xotin ajrashmagan holatida ham erkaklar qancha xotinlarni urishadi aralatma bolani ovozini o'chir bolani deb ya'ni chidamaydi erkak odam ayniqsa ishlasa ko'chadan charchab kelsa shuning uchun voqelikni tan olish kerak o'zimizda aytadi beshta qo'lingni og'zingga tiqma deb erkak odam ham shunaqa ham ko'chani ishini qilaman ham uyda bolaga qarayman deyolmaydi shuning uchun onaga berilgan deyapti erkaklar bolani manfaatini hosil qilish avrat masalalarida unga ehtiyotni olishda qodirroq bo'lganligi uchun ota unda onadan muqaddam qilingan deyapti ya'ni bolani manfaatini qoyim qilish hosil qilish deganda bolaga haligi pul topib kelib berish bu kimni qo'lidan keladi otani ona odatda bu narsaga qodir emas ana shuning uchun bolani ta'minlashni otani zimmasiga solgan shariat xuddi shunday avrat masalalarida bu degani avrat ya'ni nikohni nazarda tutyapti bu yerda nikoh masalalarida ehtiyotni olishga kim qodirroq ota ayollar bilmaydi ayollar masalan o'ziga yoqqan kuyovni yaxshi kuyov deb o'ylayveradi masalan qiziga sovchi kelgandada ayollar erkaklarni sirlarini bilmaydi erkaklar yaxshi biladi erkaklarni kimligini ana shuning uchun hech qachon qiz bolaga valilik ayolga topshirilmagan na ayolni o'ziga na u otaga onaga otaga topshirilgan nima uchun chunki ota ehtiyotni olaladi shu avrat masalalarida erkaklarga qarab biladi shuning uchun unda ota onadan muqaddam qilingan ya'ni ajrashib ketilsa ham demoqchida bir ayol masalan bolasini qizini tarbiyalab katta qilgandan keyin otasidan ruxsatsiz u qizni birovga beraolmaydi baribir otasiga murojaat qiladi ertaga u qizga nikohlayotgan paytda xususan ota musulmon odam bo'lsa ya'ni chunki ota ehtiyot toli biladi ehtiyotni ola biladidemak onani bolani tarbiyalashlikda muqaddam qilganligi shariatning go'zalliklaridan bu bolaga ehtiyotni olish un manfaatiga qarash masalalarida ham xuddi shunday va otani muqaddam qilganligi mol voliyligida Yine, top hem, dey, ya'ni pul topib beradi bolaga nikohlarshvaliyligida otani muqaddam qilinganligi ham xuddi shunday shariatning go'zalliklaridan ya'ni ikkisiga ham shariatni shunday buyurgan huquqlari va vojibotlari bor buni asli ollohni so'zida kelgan vau misillai xotinlarni ham erlardak huquqi bor degan shuningdek zimmasida majburiyatlari ham bor hammaga shariat uni toqatiga yetadiganga qarab buyruqlar bergan shu yerda to'xtaymiz keyingisi sakson to'rtinchi hadis bolalar so'zingdan oldin fe'ling bilan tarbiya topadi degan mavzu inshaalloh keyingi darsar